Assalamualaikum, Ali Sormi Ayçinaram. Bugün sizler bile güdeyen mazalı Neyus Neşir'in günü değerlerimiz. Neyus Neşir'in günü köyün bizgin 10 tutum gerek bulundu. 10 tutumunu okudan sağına acilatı bulundunuz. Ve okunu muzlatıcıya solup duramız. Kuz 50 gram elengen unga bir choy qoshiq to'ldirib, qabartma, ya'ni rezervitir qo'shib aralashtiramiz. Un albatta elengan bo'lishi kerak. Endi xona haroratida yumshab turgan 500 gram sariyog' yoki margarin solib, un bilan urvoq qilamiz. Yaxshilab urvoq holatiga keltirgach, unga 10 ta tuxum sarig'ini va 200 gram qaymoq qo'shamiz. Qaymoqim biroz quyilib qolgan. Suv va qaymoq qo'shsangiz ham bo'ladi. Endi qo'lda aralashtirib, xamir holatiga keltiramiz, lekin juda ham xamirni ko'p mushtlash shart emas. İç stoluga hamurumuzni qo'yib, 3 bo'lakka bo'lib olamiz. Ko'rganingizdek, hamurni juda ham ko'p mushlamadim. Endi hamurni xonasi bir xilda zo'lachalamiz, xonasi bir xilda bo'lishi uchun tarozida o'lchab oldim va 600 gram atrofida har bir zumola og'irlikda bo'ldi. Endi tovon paketga solib, muzxonaga 2-3 soatga hamurni muzlatish uchun qo'yamiz. Hamurimiz muzlab tayyor bo'lgach, tuxum oqini ko'pirtiramiz. Muzlatkichda turgan tuxum oqi va shakarni oz-ozdan qo'shib, yaxshilab oppoq ko'pik holatiga kelguncha ko'pirtirib olamiz. Agar siz xamirlarni bitta-bittadan pishirib olaman desangiz, tuxum oqini alohida 3 ta tuxum oqidan ajratib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Shunda har bitta listni pishirib olish uchun yangidan tuxum oqi tayyorlab olasiz. Oldindan hammasini ko'pirtirib qo'ysangiz, suv chiqib ketishi mumkin. Xamirimiz ham yaxshilab muzlagan. Uni listga pergament qog'oz ustiga qirg'ichdan chiqarib olamiz. Bezimiz ham tayyor bo'ldi. Hamurimizni bir bo'lagini qirg'ichdan chiqarib olgach, bezingizni qopchaga solib olamiz va nasadka yordamida hamur ustidan bezingni chiqarib olamiz. Duxovkani 150 darajada qizdirib qo'yamiz. Lekin juda ham qizib ketishi kerak emas. Bezeyni sürüp bo'lgach, yong'oq sep chiqamiz qopchiqqa qarab. Bayt duxovkada 45-50 daqiqa atrofida past gradusda pishirib olamiz. Hamma ko'rsalarimizni pishirib olgandan so'ng, endi krem tayyorlab olamiz. Buning uchun xona haroratida yumshab turgan 200 gram sariyog'ni mikserlab olamiz va unga xona haroratida turgan 1 litr zubushonkani qo'shib mikserlaymiz. Kremimiz xuddi shunaqa suyuqoq krem bo'ladi. Endi pishib chiqib sovigan go'shtlarimiz ustiga qopchaga kremimizni solib quyib chiqamiz.
2 kağıt kornumuzla koyalımız. Ve bu kornumuzda ham krem sürüp keyin 3-cü qavat qorjumuzu qoyamız. Kremni 3 qismga bo'lib taqsimlab sursangiz, hamma qavatiga bir xilda yetadi. Kremlarimizni surib olgach, kechasi bilan xona haroratida qoldiramiz. Yoki 5-6 soat xona haroratida turadi. Va kremlanishi juda zo'r mazali bo'ladi. Mehni shirinligimiz ko'rib turganingizdek buni joylarga pishirib olishga ham uyaltirmaydi. Sizlarga videomiz foydali bo'ladi degan umiddamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like va izohlaringizni aymanız degan umiddamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha Alloh taolodan omonat bo'ling. E'tiboringiz uchun tashakkur.